Urishasanmi? Ha? Hammaga assalomu alaykum. Sizlarga tanish Alixan eshik va mebellar fabrikasi endi nafaqat eshiklarda, balki mebellarda ham siz bilan. Qariyb 1 yil oldin boshlangan mebel ishlab chiqarishimiz bugun o'z mevalarini bermoqda. Sizga kerak bo'lgan sifat va qulaylik endi Alixan mebellarda ham mujassam. Navbatdagi yangi showroomimiz ochilish arafasida. Showroomda кухонный mebel, yumshoq mebel, temir eshik, Alixan eshiklari ham bo'ladi. Tashrif buyurib, buyurtma berishingiz mumkin. Hozir manzilni tushuntiraman. Manzilimiz, akalar, Karmana yo'ldagi Fayz mehmonxonasi hamda Milliy gvardiya binosini o'rtasidagi ko'chadan kirganda avtomaktabni orqasida.